Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Bugun haftamizning yakshanba kuni 7 mart 2021 yil. Bugun Andijon soy kaptar bozoridan bo'ldi. Kaptarlar pullilardan oldik. Ko'ringlar, ustiga kommentariy yozinglar. Albatta video qilamiz, videodan kelasiz bosib qo'yasizlar. I kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysalar, keyingi videoda o'tkazmasdan birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Xudo xohlasa shu 21 kuni, bugun 7 2021 yil 21 mart kuni, xudo xohlasa Andijon bog' shamolda vistibga bo'lgan kaptar bo'yicha kaptar ishq bozori boramiz. Xudo xohlasa o'sha yerda ko'rishamiz. Hamma borsin. Qolgan videoda oxiriga qo'yib qo'yaman, qolgan reklamasini o'tkazmasdan shoshilmasdan ko'ringlar. Qani unda videoni boshladik. Palasati go'rilarimiz jupi 1.5 million so'm deyapti. Bular bola berganmi-ka yoshimizni? Mana qorong'i bo'lib qolyapti. O'zidan ham katta bola bergan ekan. Qanchaga bordi endi ikkalasi? 700 ming narx qilishdi, bermabdi akamiz. Bular endi uchmaydigan. Uchadi tom bo'yi, keyin 1-2 minut tushaveradi. Ama katta narsalar endi bu. Orqadagi modegini. Bunisi nechi pul? Jupi 500 ming. Jupi 500 ming. Bunisi nari? Bu ham chubatidan chiqqanmi-ki bu? Ha. Chubas prosaki yotib qo'y. Chubati beraveradimi bolani? O'zi chubali u. O'zi chubali u. Yo'q, ko'rinmayapti, senga so'rayapman. Yo, uni juvonaligida to'q. To'q, uni o'rgatdi, endi hozir. Rasmga tushadigan holatga keltiradi. To'qdi. Ayni to'qdi. Internetga qo'yiladi aka. Katta narsa ekan. Ha, katta narsa, qo'lingizda undan ham katta bu. Qo'lingizda. Bu o'rganmayapti-da, tursin-da. Ha, bo'ldi. Ana endi. 1.5 million deyapti, aka. Ya, jicha ko'taramiz to'kasi. Ha, endi, endi ol. Endi ol. Ha. Oqbosh soch oldi qora. Buni 1 million dedizmi? Havasga boqadigan, mana. Kallalar ham novoskalar ekan-da. Bu chiroyli ekan. Mana ikkita oq boshini 300 ming deydi. Mana onlar bilan o oldida moda turibdi. O'sha ikkisi 300 ming. O'kta buni savoloy. Ikkalasi ham nar ekan qo'shtiqlar. O'ng tomonda turgani otasi ekan, chap tomondagi bolasi ekan. Narda o'zini 150 ga bermayotgan, ikkalasini 200 ga bermayapti. Ikkalasini 200 ming bitta savdo qilishdi. Nariga sal modakallarroq ekan, lekin u ham yaxshi ekan har qalay. Qizlar akalar 700 ming deyapti jupini. Boshi oq ekan, oq ko'z, oq ko'zak yozgan ekan. Ayollarni hozir ko'ramiz, sekin aylantirib o'tib. Ana sekin ko'rsatyapmiz. Bularni ham bola kelsak, bo'pti mashinani ko'rib kelamiz. Ha, kelana yaxshi ekan. Avlinlar mana 50 ming so'mga sotildi, ikkalasi paypoqlar bormi? Bor. Paypoqlar ham bor ekan. Mana. Yitga chiqadi. Ba'zi tolash. Avlin bu akam tani. 50 ming so'mga hozirgina sotildi mana. Borishorsa ona ayranchi deysiz olma. Borishorsa beraveramiz. Mayli aka, yaxshi bo'ldi. Oq qo'shtoqlarimiz munosib nar ekan 300 ming so'm ekan. Bu narsa chubi bilan mana qo'shtog'imiz jupagan munosib qo'shtog'i modasi buni ikkalasini 500 ming deyapti narxini. Bular uchishlari qanaqa uchirilganmi, uchirilmagan? Uchish qanaqa buni? Uchirdi, uchadi. Uchirmagansiz lekin. Ha? Siz uchirganmisiz? Uchirganmisiz? Ha, ikki bitta akamizniki men nariga men. Ha, mana nar o'zi. Nech pul qildi narda? 200 ming berishdi. 200 ming beryapti. Narda 200 ming so'mga bermayapti. 200 ming mingdan. Ayollar ham yaxshi. Modasimi-ki narimi? Bu modasi, paypoqlari bor ekan. Bular juki 200 ming so'm, nari pastda turibdi. Hozir oldingizmi, olmadingizmi hali? Yo'q, endi men ko'ryapman. Ha,
narximas da lekin. Pul bermadim. Tum so'rar ham kattaroq, kaltaroq olgan edim so'r. Bo'ldi, qaytib beravering. Qizillarda ham 300 ming deyapti, dumlari yaxshi ekan, paypoqlari yo'q ekan. Nardi kallasi ketgan ekan. Lekin tumshuq kaltadan ekan bu. 36 chiroyli sortdan ekan. Ha, yutib qo'yganda. Qo'shtiq modega. Soch istiqora dumlarda o'rtasida ikki tamga o'g'i. Uni sinar, ha? Uni tagida unaqa qora. Dumi qora ekan lekin. Uchad ekan, o'ynamasdan uch urar ekan lekin. Ha, bo'ldi aka. Mana bitta oldin ko'rib qo'y. Bu oldin ko'rib qo'y. Mana. Jubini 200 ming deyapti. 200 ming deb eshitdim aka. Umuman o'ynamaydi ikkalasi ham. Ne soat uchyapti aka hozir? Hamida 2 soat. Kam 2 soat uchyapti aka. Chiroyli narsa. So'rang aka bir. Ayog'ini 100 ming bo'ladi. 25 ming aka bera. 52 ikkoni sizga oling deb qo'y. Yuriga chiqyapti mana. Chiroyli gapdi. Birinchilari mana shuncha bo'ldi. Keyinlari mana shuncha bo'lib, Bobur 29 ta og'iz ochildi, hozir ham ishga. Inkubatorda. Akikiga ham bostirdi. Yozimizga juja qilib urishtirib ko'ramiz, aslini olib qolamiz. Krasnogurt. Qizil to'sh. Nara jubi bilan 200 ming so'm ekan. Bular ham 200 mingmi? Nasa jubi bilan? Jubi 400 mingdan. Ha, donasi 200 ming so'mdan, ha? Jubi 400 mingdan, donasi 200 ming so'mdan. Chiroyli narsalar ekan mana. Ayağı orup kaldım eki modanı. Maymağı. Ha, özüm maymağı. İşle oradın. Ola beri oradın. Modanı hem görüyoruz. O zaman da bir. Zaten tutkum yiyip hayda bir ülken. Şimdi. Kızıl hakeler cübbeken koştuğu buna. Nara cübbatıyken. Modas koştuğu bu. Güzel bu ya da iştanı bırakın. Cübbünü. 400 bin dedi de cübbü. 400 bin. Jübe 400 ming so'm ekan. Tonlari yaxshi ekan, kesmalari ham to'g'ri. Ana bu yerlarda holati o'ta go'zal. Sizak qo'shdi qancha ekan? 300 ming. Narim odam. Moda ekan 300 ming so'm. Uchirilmaganmi, uchirilganmi? Yo'q, uchirilmagan, sedra. Ha, Valerda yurgan ekan. Ha, bu yerda maylamaga ketirasiz ekan. Oqagan 100 ming baho aytibdi. Naq so'ramadilar aka? Yo'q, yo'q, naq. Moda uchada o'ynaydi deyapti. Bu aytadan betini olib qo'ying, kaptar bo'lsa. Qo'yingiz aka. Olib qo'yaman, olib qo'yaman aka. Voy, kana kaptar olishi. Hozir 50 ming so'm qilishyapti, bermayapti kanot mana. 70 ga beraman deb turibdi. Aka uchiraveramiz to'g'risi yaxshi niyatga. Uchada o'ynaydi zo'r deb maqtayapti akam. 160 larga, 55 larga berib qolsa kerak. Uchiraveramiz, uchib bersa bo'ldi, aka kaptar. Men olib beraman. Keling aka. Qoradum qancha dedinglar narda? Qoradumdan necha bo'l? Tumshuqlari ham qora ekan, boshqacha to'rt ekan, 30 ming so'm deyapti. Qasini bermadilar 25 ga. Oldi qoramı aka? Modami? Chiroyli aka uchadimi? Monochi Namanganski narim odami? Moda. Buni nech pul dedinglar? Moda ya? Moda ekan? 50 ming deyapti. 50 ming so'm deyapti, makka ko'z. Qanchaga bordi aka bu? 25 ga boribdi. Kaptar ham yurib qo'ygan. Bunaqa anjona noyob. Qanchadan oldinglar aka bularni? 40 mingdan optimiga oldinglarmi? Jaqiroqdan olib boradigan bo'lasizlar. Sizlar tolosh tortishib 20 dan olasizlar. 20 mingdan olishibdi. Bular ekalasiyalarmi? Sizni hakkalar ham o'sha 20 ning ichida keldimi? 50. Voy, bolalar katta ekan, Tashkentski. Bu jubi u mashinalarim odam chekadi hakkam. Bu nech pulga oldinglar buni? Narmi? Olmayman. Takla emasmi? Takla. Moda ham bo'ladi. Takla. Sotgan. Buni uchirmadinglarmi? Uchiramiz, xabar. Xabar uchirasizlar. Uchatlar. Nima deysiz nomini aka ash kaptarda hozir men ushagandim. Takla turetski bo'lishi kerak. O'xshab turibdi. Eng yomonasi qora ekan. Sochimiz moda ekan.
o'ta chiroyli, to'shi ham qora, paypoqlari ham pastki qora bitta ikkita oqi bor. Shu. Gabaritlari ham katta, kichiklari ham yaxshi. 100 ming baho deyapti, 55 ming so'mga boribdi. 55 ga bermoqdi. Dumida bitta-bitta oqlari bor ekan, o'shani sotar ekan, lekin hamma joyi zo'r ekan boshqa. Vaqt chiroyli. Buni yana bitta oldi qora sotchimiz. Opta akamiz. Arzonroq olib qo'ydinglar. Bular kimda? Bizdan. Men oldim. Qanchaga oldingiz bularni aka? Ikkalasini qo'shdiqi oq sotchi ekan, bittasi panjabaypo, bittasi anjonskiy. Orqadagi modaga panjabaypo. Nechta pul oldingiz o'zi? 80 ming. Ikkalasi 80 ming so'm. Sizlar talashasizlar, bozorda hech normal pulga sotilyapti, kaptalar ancha yurib qolgan. Sotchimiz ekan, uni moda ekan. Oldi qolib qora paypoqlarida oqi bor ekan salpa. Mana oldini ko'rsatib turibdi, 200 ming deyapti, 60 ming, 70 ming baho qilishyapti ekan. Sizlarmi bular? Asha akani kimi? Undan masa nima qilamiz hozir? Mo'lari jup ekan, ata tuxum haydi. Qora hakkalar o'ta chiroyli ekan, bunisi nar ekan, ishtonlari yo'q ekan. Oq ko'zlari. Modasi raznegraz ekan, modasi ham, chubulari ham hamma yo'q, zo'r ekan ikkalasini. Ikkalasini 100 dollar deyapti. Bu moda chubulari zo'r kelgan ekan. Modada chap sonida dicha bor ekan qoralari. Narda yo'q ekan lekin. Moda ham baland narsa ekan. Kombinatsion. Ikkalasi 100 dollar deyapti. Kuchlarini bilmaydi. Olingan kaptar qo'shdi moda qorozoq. 100 ming so'mga berilmayapti, 200 ming so'm narx aytilyapti o'zi. Ama chiroyli narsa ekan, orqa chubisi ham yaxshi ekan ekan. Oldi sal yaylib turibdi, karobkada bo'lib qolgan bo'lishi ham mumkin. To'g'rilab qo'ymadim. Yana bilmadim. Gabaritlari yaxshi ekan. Qoradumni paypoqligi nechi pul? Mashini qanaqaga bermayapti? 50 ta. Modami bu? Moda. O, nari orqadagisi? U ham moda. U ham moda. Jupi. Mana narmi? Ammo ular uchadigan. Nari jupi nechi pul ular uchadiganlarda? Ular uchadigan ham 50 ta beraman, ikkovini. Ikkalasini 50 ta beraman. Ha. Jupi. Ha, modasi paypoq. Qancha endi nechi pul aytdingiz narxini? 50 ta bermagan bo'lsangiz. Qo'shsa bera olamiz, kim yo'q. Qo'shsa beradi. Qo'shdi modan uchirmagansiz o'zingiz? Yo'q, men uchirmagan. Uchadi deb oldingizmi? Egasi uchiradi. Egasi uchiradi. Go'ri hakkalar ekan, jup ekan, menimcha egasi yo'q ekan, lekin egasi ketib qolyapti. Chubat bilan qo'shdi jup ekan, qora ko'zmi ekan? Ikkalasi ham qora ko'z ekan. Go'ri hakkalar odatda ko'proq qora ko'z bo'lsa kerak. Ikkalasi 300 dollarmi? Ikkalasi 300 dollar ekan, o'zi ham benuqson ekan, ishton hech narsasi yo'q, chubolatlari ham o'ta kelishgan. Просто kaos soqotib turibdi, salqin millatchi. Bu modasimi? Bu nari. O'ta zo'r, chiroyli, panjalari ham toza. Aziz kaptar ishqibozlari, xudo xohlasa 2021-yil 21 mart kuni Andijon bog' shamolida vistibga bo'lar ekan. Buni o'zingizlar o'qib olasizlar. Agar tushunmagan joylar bo'lsa, soat nechidaligini to'g'risi men ham bilmayapman. Mashina nomiga telefon qilsanglar bo'laveradi. Bemalol kelib tomosha qilasizlar. Xudo xohlasa u yerdan ham harakat qilamiz video qilishga.